Demek dostlar, muhtemelen tadbirkor Dilshod To'raxo'jayev ve yine 9 nafar sudlanuvchilar ketyapti. Bu ahrana. Bu ahrana, iki avtobus ahrana kelgan. Ve har biriga 15-16 yıldan berildi qamoq jazosi. Yana bir qaytarib o'ting. Dilshod To'raxo'jayev ishida Dilshod To'raxo'jayevga 15 yıl qamoq jazosi berildi. Bazı birlerge 16 yıl verildi, bazı birlerge 15 yarım yıl verildi. Xullas, tadbirkor Dilshod To'raxo'jayev ve qolganlar o'sha 10 nafar sudlanuvchilarga 15-16 yıldan verildi. Mana ularni olib keldim, hukm o'qildi. Toshkent shahar Bektemir tuman sudida. Biz umuman hayronmiz, nimaga bunaqa bo'layotganini tushunmay ham qolyapmiz. Mana bir onaxonimiz mana yig'lab ketyaptilar hozir. Qolgan videolar o'sha Sirojiddin Media kanalda bo'ladi.